Buni qarang. Faberlic kompaniyasida novinka mahsulotlarimiz. Qo'limdagi ushbu shampunlar ikkalasidan ham xarid qildim. 5-katalogimizni novinka mahsulotlari. Sochlarini to'g'ri parvarish qilishni va ularni yoshligi, go'zalligini yo'qotishni istamagan opa-singillarimga tavsiya qilaman. Demak, obzorini qilib o'tamiz. Ushbu shampunimizni grammi 400 mg, artikuli 10-300. Faberlic kompaniyasida novinka bo'lgan ushbu mahsulotimizga ta'rif berilishicha kislorodniy shampun. Bilasiz, Faberlic kompaniyasi mahsulotlari tarkibida akvaftem va namaftem moddalari mavjud. Bu esa insonni, organizmni yoshligini, go'zalligini saqlab qolishga xizmat qiladi. Aynan qo'limdagi shampun ham kislorod bilan to'yintirilgan shampun hisoblanadi. Sochni, bosh terisini mayillik bilan tozalab beradi hamda sochni, bosh terisini, soch ildizlarini tub-tubiga qadar kislorodni yetib borishini ta'minlaydi. Bu esa o'z navbatida soch ildizlarini mustahkamlaydi va ularni gullashini oldini oladi, oziqlantiradi, tolalarni sog'lom va yosh bo'lishini ta'minlab beradi. Barcha soch turlariga mos keladi, universal shampun hisoblanadi va sochingizni tez o'sishini xohlasangiz, albatta Faberlic kompaniyasini shampunlaridan ishlatishingiz mumkin. Ikkinchisi esa 10-310 artikulli ushbu kislorodniy shampunimiz. Bu esa yoshlari biroz kattaroq bo'lgan onaxonlarimiz uchun juda ham zo'r foydali bo'lgan shampun hisoblanadi. Sababi ushbu shampun qarishni oldini oladi. To'g'ri eshitdingiz. Soch qarishini oldini oladi. Ya'ni soch qarishida sochga tez oq tushishi kuzatiladi. Aynan sochlarni yoshlik formulasidan foydalangan holda ishlab chiqarilgan ushbu kislorodniy shampunimiz sochlarimizni qarishini oldini olib, oq soch tushishini kamaytiradi. Soch ildizlarini mustahkamlaydi, ularni ildiz qismida ya'ni mayda yosh sochlarimizda yetishilishini, o'sib chiqishini ta'minlab beradi. Sizda oq sochlar tushishi sekinlashadi. Agarda hozirgi holatda qanaqadir kasalliklar yoki turli sabablarga ko'ra sizda biologik erta qarish kuzatilayotgan bo'lsa, aynan bu narsa sizni sochlaringizda namoyon bo'layotgan bo'lsa, ushbu shampunlarni sizga tavsiya qilaman. Agarda buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga bog'laning va mahsulotimizdan ishlatib ko'ring.